Assalomu alaykum qadrli traderlar. Sizlar bilan GS Invest jamoasidan kriptovalyutalarni, forex fondi va tillalarni tahlil qilishda davom etamiz. Demak, bugun William Gann texnikasi bo'yicha tilla bilan Bitcoinni yana taxmin qilib ko'ramiz. Bozorda demak qanday vaziyatlar sodir bo'lmoqda. Demak, D1 grafiki bilan tilla bilan boshlaymiz. D1 grafiki. Demak, D1 grafikida tillada bizada bozor demak по-прежнему восходящий. Demek o'suvchi bozor, o'g'illarimiz hammasi demak tepaga qaratilgan va hozirgi holat bo'yicha mana bu yana bir bor vaqt bo'yicha razvorot zonalarga ahamiyat berishingizni demak so'rardim. Demak, bu vaqt zonalari demak razvorotniy zonalar hisoblanadi, demak reverser zonalar hisoblanadi. Bular demak e'tibordan chetlashtirish kerak emas. Demak, hozirgi paytda tilla скорее всего mana bu 3524 levelni olsa kerak. Endi qaysi vaqt oralig'ida bilib bo'lmaydi. Demak, bu D1 grafiki bo'lgani uchun sal cho'zilishi mumkin. Taxminimiz bo'yicha shu levelga demak bozor kelsa kerak. Bu yerda masalan qanaqadir восходящий masalan 50 to'lqinlar bo'yicha birinchi to'lqin boshlangan bo'lishi ham mumkin va klinobrazni ikkinchi to'lqindan keyin bozor demak bunaqasiga ketishi mumkin. Buni ham demak e'tiborga olishimiz kerak. Bir soatlik time frame ga o'tadigan bo'lsak, bir soatlik time frame da bozor demak по-прежнему восходящий bozor bu yerda ham va ahamiyat berishingiz mumkin. Bu yerda ham bir soatlik time frame da demak reverser zonalar juda ham yaxshi ishlab bergan. Mana vaqt bo'yicha razvorot zonalari demak bularni eslab qolishimiz kerak va uglimiz mana ko'ryapsizlar, proboy demak proboy hammasi demak ugldan uglga demak bozor harakatlangan. Va hozirgi bu holat bo'yicha demak bozor taxminimiz bo'yicha demak mana bu yerda ozgina likvidlar yig'ilgan ekan. Demak, bularni masalan olib turib retestdan keyin yana bozor tepaga harakatlanishi mumkin va скорее всего o'sha 3524 levelga demak bozorga kelishini taxminimiz bor. O'sha boyagi D1 grafik zonadagi demak level H1 da ham bor. Demak, kuzatishda davom etamiz. Alternativniy variant bizada mana bunday holat bo'lishi mumkin. Demak, razvorot zonadan bozor qayrilib demak bunaqasiga harakatlanishi mumkin. Demek kuzatishda davom etamiz. Bitcoinga o'tamiz. Demak, Bitcoin grafikida, D1 grafikida Bitcoinni demak bizada qanaqadir uchburchak demak konsolidatsiya holati bo'lyapti. Demak, agar mana bu maksimumlardan demak o'tadigan bo'lsa, demak bozor keyingi level уже bizada $127 ga Bitcoinni demak o'sishi kutilmoqda taxminimiz bo'yicha va bir soatlik time frame ga o'tadigan bo'lsak, bir soatlik time frame da ham bozor hozir mana bu uglga demak harakatlansa kerak. Bu yerdan proboy bo'lib keyingi uglga va proboy bo'lib yana восходящий trend bo'yicha demak davom etishini taxmin qilamiz. Bozorga kirish chiqish zonalari demak kichik time frame ga o'tib, o'sha yerdan demak boshqa masalan strategiyalarni qo'llab turibmi yoki yaxshiroq joylardan kirsa demak maqsadga muvofiq bo'ladi. Uni kuzatish kerak. Taxminimiz bo'yicha shunaqa holat bo'lishi mumkin. Demak, bu signal emas, prosta biza shu William Gann texnikasi bo'yicha taxmin qilib ko'ryapmiz. Endi bozor babi o'z aytganini qiladi babi. Bozor masalan oldidan hech kim bilib bo'lmaydi. Ehtimol nazariyasidan masalan aytishimiz mumkin. Shunday holat bo'lishi mumkinligini. E'tiboringiz uchun rahmat. Like bosishni unutmang, kanalga obuna bo'ling. Va kim bunaqa strategiyalarga masalan Gann 50 to'lqinlarga qiziqsa, GS Invest jamoasiga demak o'qishga kelishingiz mumkin. Bu yerda hammasi o'rgatilinadi. Undan tashqari boshqa strategiyalar ham masalan ICT, SMC va boshqa Thomas Demark strategiyalari qo'shilgan mana va robotlarni qanday boshqarish, robotlarni yaratish, ularni qanday qo'llash, qanday foydalanish, bularning hammasini demak bizada o'quv kursimizda o'rgatilinadi.
onlayn va offlayn kurslar demak ochilgan. Buning uchun demak adminga murojaat qilishingiz mumkin. YouTube shapkashada silkalarni qoldiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'linglar.